Yo, WhatsApp nega sizlar gapir, bugungi videomizda oddiygina nimadirlar qilamiz. Sizlar kanalga obunani bosib qo'yinglar. Iltimos, biz ikkiga bo'laylik. Поддержка da turinglar, do'stlar. Короче, biz kattakon uy yasadik, Jasiko bilan, Jasiko bilan. Mana bu tortlarga qaranglar, bolalar. Hamma eshiklarni ochiq qoldiramiz. Degan tez yuraman, tez tez. Ya, oshxonamiz, mana yoqdagi yotoqxonamiz, mana yoqdagi mehmonxonamiz. Bu ko'rdik. Bu yoqda esa sandiqlar turadigan joy. Bu yoqda esa ayvon. Ayvon. Ayvonda bunaqa, mana shunaqa kiyimlar, bolalar. Bu eshikni yopib qoldiramiz. Okey, bro. Basseyn ham bor bizda. Zo'r chiqqan bo'lsa bittagina obuna. Vacha. Shu tafi sig'adi, bolalar. Sizlar kanalga obunalar bosib qo'yinglar. Bu bitta. Ну да. Bu Jasikoning uyi, Jasiko hali bitmagan uyi yaxshi. Keyingi videolarga bitib qolar. Shuning uchun sizlar kanalga o'tib obuna bosib. Men aylanib yurganimda creeper chiqib qoldi. Creeper. Tez. Qayoqda mening narsalarim, kim ko'rayotgan bo'lsa, mana. Mana yerda hamma ko'rsatayim, bola. Mana bu mening narsalarim. Voy, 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 voy. Nega voy oldim hozir? Mana creeper kalla meni ko'rsin-da. Yugur, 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 yugur. Taxta teshikka tush boshga. Boshga bum. Bu technology, do'stlar, technology. Qani. Flash. Va to'qishdi. Zombi bor hayotda. Men qo'lib turibdi desa bo'ladi. Do'stlar, kanalga obuna bosib qo'yinglar. Netherga ketsak ham bo'ladi. Bu oddiygina yo'qdagi uy. Yerdagi uy. Bular yerdagi uy. Sizlarga ko'rsatish uchun qalamni yoqib olish kerak. Bunda hozir men qurilmalarga kiraman va bu qalam sistemasini yoqib qo'yaman. Bunda biz bundan oldin sizlar kanalga obuna bosib qo'ya olamiz. Va Netherga surdik. Bu Nether portali. Rangini ko'k qilib olamiz. Bola mening sal katta qilish kerak. Normalniy bola. Shundaylik qolay normalniy. Ketdik endi. Yo'tafe bo'lmayapti. Bosib bo'lmayapti. Bola o'yindan qochishga majbur bo'lib qolyapman. Juda ham. Do'stlar, kanalga bosib qo'yinglar. Zo'rg'a kirdim. Biz esa sizlarga obuna bosib. Opa! Bizga voy deyin, Minecraft qotmayapti. Mening telefonimda shunaqa bo'layotgan bo'lsa, qaranglar, shirillatib yurib ketamiz endi. Sizlar qandaylik ko'rinyapti sizlarga, bola? Sizlar 10dan boyagi uyga 10dan 5 ball berdilar. Endi oltinni sindirib yuramanmi men? 1 soat oltinni sindirish shuncha bor. Pauza qilolmayman-da hazil qilsam. Davay, sindi, yugurdik. Shilpishiq bor ekan. Voy, tushib ketsa pishdim ben. Ну да, bola bu mana oltinlar bor-u, oltinlarni biz qo'ydik. Mana bu oltinlarni. Mana yoqdagini ham, короче, mana shu yerdagi oltinlarni hammasini biz qo'ydik. Men qo'ydim ayniqsa. Qizil qalam. Bor, qayoqda eding? Voy, bola nima bo'ldi bizga? Voy, eshik yopilib qoldi. Voy. Ana. Hech kimdir yopib qo'yapti eshikni. Kim? U o'rgimchak. Qaranglar, zo'r narsalar. Bu esa o'rgimchak. Ana o'rgimchak. Va esa tanda videoga chiqaveradi. Mana do'stlar, men yaqinlarda 2K bo'lsam, men nima qilaman? Nima qilaman? Sizlarga savol. Bo'pti, короче, osonroq challenge men 1400 ta bo'laymi, shuncha qanaqa son edi? Alloh bilason, shuncha bo'lishi kerak. Va men nima qilishimni xohlaysizlar? Kommentga yozib qoldiring. Любой narsani yozib qoldiringlar, lekin videoga bo'lsin. Mana bu o'rgimchak, zaharli o'rgimchak. Короче, qanaqadir challengelar yozib qoldiringlar, men challengelar bajaraman. Drop, boshqa narsa va boshqalar. Basenga niya chibaha qo'yasizlar? Biz esa qizil ruchkada. What the fuck? Rafa. Oddiy. Besh. Baho yulduzchasi bilan. La bo. Chi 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 chi. Ay nina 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 akva. Bola 5000 parkurlarga o'tdik. Marra esa hali aniqda. Hozir men kvadratdan uy yasaymiz, qaranglar bola. Uy yasha, uy mekanik ashna uy yasaymiz bola. Bunday qilaman. Nunda uyimizning burchagi shunaqa bo'ladi. Okey. Tadam endi mana shunaqa uy bu. Uy ko'k uy. Keyin what the fuck? Hozir 5 minut bo'ldi. Короче, bir balar qilib oldim. Do'stlar, mening do'stim Klaus, u haqiqiy Klaus emas. Haqiqiy Klaus deb o'ylasanglar, u umuman haqiqiy Klaus emas. Shuning Klaus pastki Klaus Minecraft pastki haqsanglar, shuning kanali bo'lib chiqadi. Shunga o'tib obuna bosib qo'yinglar va Kroken pastki uzubi. Jessico pastki uzubi. Do'stlar, shu komandamiz bor. Boshqa yo'q komandamizda. 4 kishi do'stlar, 5 kishidan ko'p qabul qilolmaymiz. Va Cracker MCD, u ham bizning naqamiz, a'zomiz. Kroken salom. Meni videomni ko'rayotgan bo'lsang, salom senga. Men nega YouTube'dan uncha ketmayapsan? Ko'rib qolsang Kroker. Uning Kroken deymiz. Esimda yo'q. Noming. Nega YouTube'dan ketding, Kroken? Hozir mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsang, Kroker, Jessico, Klaus ko'rayotgan bo'lsanglar, hammangga поддержка, yurakdasanlar sizlar. Shuning uchun obuna va like bosib tashlaysizlar ham ularning kanaliga. Klaus, Kroker, Jessico, ularni ham kanaliga obuna bosib qo'yinglar. Ular ham minglab, 10 minglab bo'lmoqchi. Shuning uchun kanalga o'tib obuna bosib qo'yinglar. Ular ham harakat qilyapti. Shuning uchun поддержкада turinglar hammalar bola. Sizlar, короче, ko'rayotgan bo'lsanglaring, Klaus, Jessico, Kroken va Cracker. Sizlar ko'rayotgan bo'lsalaringlar, поддержка yurak tasallar. To'rtalaringga 5 kishi men bilan, yana boshqalar ham bor kanallarda. Sizlar shuning uchun поддержка qildinglar. Mana bitta zombicha yasab o'ynayapti. Sakrab yurish kerak bo'ldi. Endi yetolmay pishdi. Do'stlar, yurakda sizlar ko'rayotgan bo'lsalaring, jasur bo'lish kerak. Jasur. Zombichalardan qo'rqish kerak. Jasiko, Klaus, Kroken, Cracker, sizlarga omad bo'ladi. Sizlarga ham omad. Omad.